Hilol Marjanda mana bemoringiz kelishdi. Ребенок не сидел, o'tirmas edi. Mana hozir bunday qilib stimulyatsiya qilyapmiz. Terapiya qilyapmiz. Iltimos, taqillatmay turinglar. Jim turib turinglar. Mana hozir terapiya qilib stimulyatsiya qilyapmiz. Ikkinchi lentasi, muskul lentasi. Shu doktorimizga ham tashlab qo'yamiz bu videoni. Kelmay hozir. И bola уже o'tirishni boshladi. Man sezyapti, qarang, tashlab yuboraman. Mana, ребенок начал сидеть. Mana, уже o'tiryapti. O'tirdimi? Orqadan olyapsiz, boshqa hech kim ko'rinmayapti. Orqadan oling bolani, orqadan, orqasidan. Bo'yni ham ko'rinadi. Mana, уже 6 sekund, 7 sekund o'tiryapti bolangiz. Mana shunaqa nevrologlar, haligi грамотный nevrologlar грамотный лечение ga jo'natsa bolalarni. Bola tez shifo topadi.